Lokki yoki o'rgimchak odam? Lokki. Lokki yoki Charli shokolad fabrikasi? Lokki. Lokki yoki Mega Miya? Oh, Mega Miya. Mega Miya yoki Chaqmoq Makvin? Mega Miya. Mega Miya yoki Mickey Mouse? Mega Miya. Mega Miya yoki Volt? Mega Miya. Mega Miya yoki Muzyurak? Mega Miya. Mega Miya yoki Madagaskar jirafes? Mega Miya. Mega Miya. Mega Miya yoki Komissar Rex? Mega Miya. Yo'q, ey. Mega Miya yoki Tansoqchi K2? Mega Miya. Mega Miya yoki Uzuklar hukmdori? Uzuklar hukmdori. Uzuklar hukmdori yoki Hech kim bilmasin seriali? Mana, nozik uda. Yillab ishlaganmiz, aka. Uzuklar hukmdori. Uzuklar hukmdori yoki Quvnoq do'mboqchalar? Ya, Uzuklar hukmdori. Uzuklar hukmdori yoki Muzlik davri? Uzuklar hukmdori. Uzuklar hukmdori g'olib chiqdi.